Mana shu futbolchi Real Madridni tark etishni barcha muxlislar istashayotgan edi va bilasizmi? Oxiri ular niyatiga yetishdi. Keling, bu kim va nima sababdan bunaqa bo'lganligini aytib berishimdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz. Bu yerda Real haqida gaplashamiz. Tanishing, Franco Mastantuono o'zi o'tgan mavsum klubimizga River Plate'dan qo'shilgan edi va ko'plab analitiklarning so'zlariga ko'ra bu kelajak Messi deb aytishayotgan edi. Eng qizig'ini bilasizmi? U birinchi marta Real Madrid formasini kiyganda dunyodagi eng yaxshi o'yinchi kim deb so'rashganida Lionel Messi deb aytgan. Bu esa u qilgan hayotidagi eng katta xato bo'lgan. Chunki undan keyin esa Real muxlislari, misol uchun Arda Güler, Endriklar yomon o'ynasa ham ularni qo'llab-quvvatlashgan. Ammo Mastantuono o'zlariga yomon ko'rinib qoldi. Realda o'zini hali topa olmagani uchun 1 yillik ijaraga Fiorentinaga o'tib ketdi. O'sha nima deb o'ylaysiz? Italiyada bu o'yinchi o'zini ko'rsata oladimi? Albatta, fikringizni izohlarda yozib keting. Endi esa Realni kim tark etishi mumkinligini bilmoqchimisiz? Hoziroq Telegram kanalimizga kiring.